Diqqat, dahshatli fojia. Mamlakatda issiq urush oqibatida 112 kishi halok bo'ldi. Video rolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga bir dona like va albatta podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoim doim qo'llasin. Diqqat qiling, so'nggi bir necha hafta ichida Meksikada anomal issiq oqibatida 112 kishi halok bo'ldi. Halok bo'lganlarning yoshi 45 yoshdan 64 yoshgacha bo'lganlar. Hozirda mamlakat rasmiylari ayrim hududlarda ta'lim muassasalari faoliyatini ham to'xtatib qo'ygan. 112 kishidan 104 nafari issiq urishidan vafot etgan.